Redmi K70, K70 Pro, Redmi K70i, Redmi Buds 5, 5 Pro, Redmi Watch 4 smart soatlar haqida, fitness soatsi to'g'ri bo'ladi. Mana shu gadjetlar haqida bugun qisqacha tezkor londa va to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar. Umuman Redmi K seriyasi smartfonni bilasizlar, har doim bomba bo'lib chiqqan. Bu yilgisi ham yaxshi tomoni ham bor, ozgina qanaqadir kamchiliklari ham bor. Bu haqida video davomida bilib olasizlar. Keling, birinchi Redmi K70i nisbatan arzonroq bo'lgan smartfon haqida gaplashamiz. Protsessori Dimensity 8300 Ultra bilan jihozlangan, operativ xotiraturi LPDDR5X va UFS 4.0. Umuman bu o'rta narxli smartfon kategoriyasi kiradi. Shunga qaramasdan LPDDR5 va UFS 4.0 bu juda ham yaxshi natija. Albatta protsessor ham yomon emas. Dimensity 8300 Ultra. AnTuTu'da 1.5 milliondan ziyod ball yig'adi. Batareyasi 5500 mAh tashkil qiladi. 90 wattlik quvvatlanish moslamasi komplekti beriladi. Tekinga va 1.5 kun bemalol ishlab beradigan smartfon. Displeyi 667 düğüm OLED 120 Hz display yangilanish tezligiga 1.5K o'lchamda va 1800 nit yorug'ligi. 1800 nit ham hozirgi paytda yomon emas. Shim modulyatsiyasi chastotasi 1920 Hz dan past hisoblanadi. Kamerasi 64 megapiksel optik stabilizatsiyasi bor. Bundan tashqari 8 megapiksel keng burchak va 2 megapiksel makro kameralarga ega va oldi kamerasi 16 megapiksel. Bu Redmi K seriyasiga tegan kasam har doim oldi kamerasi 16 megapiksel bo'lib kelgan. Qaysidir versiyalarda 20 megapiksel qilib qo'ygan, hozir yana 16 ga qaytib olgan. Full HD da 60 FPS gacha video olish imkoniga ega. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4, NFC bilan ham jihozlangan. Smartfon 5500 mAh akkumulyator bilan jihozlanishiga qaramasdan korpusi juda ham kichkina 8.5 mm tashkil qiladi. HyperOS grafik qobig'iga ega, albatta bilasizlar. Hozirgi paytda MIUI degan grafik qobig'idan HyperOS ga o'tdi. HyperOS ga nimaga o'tganligi, nima degan savollar albatta yaqinda Xiaomi 14 Pro smartfonini obzor qilganimizda mana shu HyperOS haqida ham sizlarga batafsil ko'proq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Albatta o'sha videolarni qizormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Smartfonning 12 256 GB versiyasini biz olib kelib beradigan bo'lsak, $355'dan olib kelib berishimiz mumkin. Albatta bunga barcha xarajatlar qo'shilgan, faqatgina iMEI xarajat qo'shilmagan. Aytgancha biz olib kelib beradigan hamma smartfon O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishimiz 100% bepul. Endi esa kelinglar, eng yaxshi bo'lgan smartfonlardan biri, mana 2024-yil zo'r sotilishi mumkin bo'lgan smartfonlardan biri Redmi K70 va K70 Pro smartfonlar haqida gaplashamiz. Ikkalasining ham displeyi bir xil, 667 düğüm OLED 2K o'lchamda 120 Hz display yangilanish tezligi, shim 3840 va touch 2160 Hz tashkil qiladi, ya'ni barmog'ingiz bosganda o'sha sezgirligi 2160 Hz tashkil qiladi. Va ushbu ikkala smartfonni yorug'ligi 4000 nit tashkil qiladi. Bu TikTok'da tabib ko'rardim, har doim mana shu kasallik ko'zini o'yadi degan. Xuddi mana shu 4000 nit kechon bo'ladigan bo'lsa, ko'zimizni o'yib yuborishi mumkin bu yorug'ligi. Shu bilan birgalikda akkumulyatori ham sumur boshi mumkin. Ikkala smartfonning protsessorida farqi bor. K70 da Snapdragon 8 Gen 2, K70 Pro da esa Snapdragon 8 Gen 3. Redmi K70 da 50 megapiksel, 8 keng burchakli va 2 makro va 16 megapiksel oldi kamerasi ega. Redmi K70 Pro da esa asosiy kamerasi 50 megapiksel, bundan tashqari 12 megapiksel keng burchakli va 50 megapikselli televik, ya'ni 2x optik yaqinlashtirish ta'minlab beradigan kameralardan iborat. Undan ham oldi kamerasi 16 megapiksel tashkil qiladi. Ikkala smartfon ham asosiy kamerasi 8K 24 fps full HD da 960 va 4K da 60 fps gacha video olish imkoniga. Ikkala smartfon ham oldi kamerasi full HD da bor yo'g'i 60 fps gacha video olish imkoniga ega. Ikkala smartfondan operativ xotiraturi LPDDR5X va doimiy xotiraturi UFS 4.0. Umuman olganda bu flagmanlarga xos bo'lgan xotiraturlari Redmi K70i da ham o'rnatilgan. Demak, Redmi K70 16 GB operativ xotiraga ega, Redmi K70 Pro esa 24 GB operativ xotiraga ega bo'lgan versiyalari mavjud. Ikkala smartfonda ham 5000 mAh akkumulyator va 120 wattlik quvvatlanish moslamasi keladi. 100% gacha 18 daqiqada quvvat olish imkoniga ega. IP68, Wi-Fi 6, NFC, stereo dinamika, Dolby Atmos bilan jihozlangan. Redmi K70 da Bluetooth 5.3 bo'ladigan bo'lsa, Redmi K70 Pro esa Bluetooth 5.4 tashkil qiladi. Redmi K70 smartfonini 12 256 GB versiyasini biz olib kelib beradigan bo'lsak, $435 aylanadi. Redmi K70 Pro smartfonini 12 256 GB
terabaytli versiyasini olib keladigan bo'lsangiz, $560 tashkil qiladi. Qolgan xotira versiyalari narxlarini joylashtirdim. Ko'rib tanishsangiz bo'ladi. Ushbu smartfonni umuman olganda IP68 120 wattli quvvatlash moslamasi, ko'z zo'yadigan display, protsessorlari umuman olganda gap yo'q, hamma narsasi zo'r. Nimasi yoqmadi sizga degan savol tug'iladi. Bu yerda kameralari. Kameralar nima? 8K'da, 4K'da, 60 FPS'gacha olmoqda deyishingiz mumkin. Lekin bu yerda Samsung OmniVision degan sensor bilan jihozlangan, shu sababli kamerasida ozgina demak muammo bo'lishi mumkin. Aynan o'sha sifatida yaxshi sifatli suratlarni ham videolarni olishda ozgina muammo bo'lishi mumkin. Ana mana shu narsadan qo'rqqan holatda mana shu smartfon hozirgi paytda hozircha katta minuslardan biri mana shu deb o'ylashim mumkin, lekin qolgan jihatlari bilasizlar, hamma smartfonlarning ko'zini o'yadigan darajada texnik jihatlar bilan jihozlangan. Bundan tashqari Redmi Watch 4 fitness soatini taqdim etildi. Smartwatch darajasi yetmadi. İlk bor Redmi soatlarda korpusi butunlay metaldan jihozlangan. 1.97 dyumli AMOLED display bilan jihozlangan. Display yangilanish tezligi 60 Hz va yorug'ligi 600 nit. 60 Hz nimasi yaxshi? Smartfonlarda ham 60 Hz deb o'ylashingiz mumkin. Yo'q, soatlarda 60 Hz bu juda ham yaxshi seziladi. Ravonligi anchagina sezilarli darajada ravon bo'ladi. Soat haqida qisqacha aytadigan bo'lsak, 2 ta sifr blati bor, 470 mAh soatli akkumulyator bilan 20 kun ishlash imkoniga ega, NFC va umuman fitness brasletiga ega bo'lgan barcha funksiyalari aynan mana shu soatda mavjud. O'sha yugurish deysiz, nafas olish deysizmi, uxlash deysizmi, yurak ritmi va boshqa jihatlar hammasi o'sha fitness oddiygina $30-40 olsa ham bo'ladigan fitness brasleti bor narsa mana shu soatda mavjud. Demak, ulardan bir yuqoriroq, bir zo'rroq natijasi yo'q. Narxi esa $70 aynan Xitoydagi narxi. Bundan tashqari Redmi Buds 5 va Buds 5 Pro naushniklar taqdim etildi. Shaxsan o'zim haligacha Buds 3 Pro'sini ishlataman. To'rga ham o'tganim yo'q. Ishlashlari yaxshi, akkumulyator ushlashlari ham yaxshi. Umuman olganda 1-2 yil yana menimcha ishlatsam kerak, agarda muammo bo'lib qolmasa. Demak, Buds 5 haqida gapiradigan bo'lsak, narxi $55, LHDC 5.0 va Hi-Res audioni qo'llab-quvvatlaydi. Zadirjkasi, ya'ni kechikishi, tovush va videoni kechikishi 49 millisekund tashkil qiladi. 52 dB shovqinlarni pasaytirish imkoniga ega, 38 soat keysi bilan va 10 soat keysiz ishlash imkoniga ega va IP54 suv va chayna himoyaga ega. Bu, ya'ni kundalik hayot ishlatganimizda yomg'ir ostida ham ishlatsa bo'ladi degani. Qachon bu naushniklar bilan basseyn tagiga tushib o'tirmanglar. Bundan tashqari Buds 5 Pro, Buds 5 Pro da zadirjka deydi, ya'ni kechikishi 20 millisekund tashkil qiladi. Juda ideal, juda ham zo'r. LHDC lossless qo'llab-quvvatlaydi va narxi $70 tashkil qiladi. Albatta, ushbu taqdimotdagi ma'lumotlarni tez, qisqa, lo'nda va tushunarli tilda sizga yetkazishga harakat qildik. Albatta, ushbu videolarimiz, ma'lumotlarim sizga yoqotgan bo'lsa, like, comment bosish esingizdan chiqmasin. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, bizani ijtimoiy tarmoqlarda kuzatish esingizdan chiqmasin. Albatta, har qanday like bosasizmi, comment yozasizmi, bu biz uchun katta yordam bo'ladi. Loqal agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bo'lib qo'yinglar, bo'lgan bo'lsangiz, obunani yechib turing, yana qaytadan obuna bo'lsangiz, bu ma'zur bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha